Aka ukalar, uni ham tomosha qilib maza qilinglar. Aka ukalar, bu ham bola cho'cha, aka ukalar. Bu parlarini ham qaranglar. O'rni yo'q. U kalla ham o'zga dunyo. Aka ukalar, toza nima deyapti, tomosha qilaman, maza qilib, ko'zlarini ham ko'ringlar. Aka ukalar, 5 kilo 800, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Tomosha qilinglar xo'rozni, aka ukalar. Fizionomiya. Voy joning sog' bo'lsin, polvon. Mana, aka ukalar, Xudo xohlasa, dumi bilan bo'ynida ozgina tulovi qoldi. Tulovdan chiqarib, aka ukalar, bemalol o'ynayverasizlar. Aka ukalar, summaga urishadi. Aka ukalar, hozirgi ikkinchisi bular, Hasan Husanlar. 15-aprelda chiqqan bola cho'jalar, aka ukalar. Bular 4 kilo 800 bo'lib o'ynaydi. Aka ukalar, lekin 5 kiloni bo'yi bor. Mana, tomosha qilinglar. Bola cho'ja. Voy joning sog' bo'lsin. Mana, oyoq qo'li o'ta chaqqon cho'jalar. Aka ukalar, tomosha qilinglar. Bir yurgan holatini. Mana cho'ja. Oyog'iga shunday sakrab tushib oladi-da. Voy jonivor. Haqiqiy qirolda bu, qirol. Voy joning. Aka ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar. Buni suvlash, ho'llash shart emas, aka ukalar. Bular fizionomiyasi xuddi shunaqa, aka ukalar. Tomosha qilinglar. Xudo xohlasa, buni ham bekor chiqib beramiz. Almataga sotilgan pilotkalardan bu, aka ukalar. Rekord qo'yib yuborgan bular, aka ukalar. Xudo xohlasa, bu ham 5 kilo bo'lib o'ynaydi. Yaxshi pul bo'lsa beriladi, aka ukalar. Ana jo'ja. Tomosha qilib va maza qilinglar jo'jani. Voy joning sog' bo'lsin. Aka ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar. O'sha samuraylardan o'ta tez shayton cho'ja ikki yonda o'raydi. Xudo xohlasa, bir bekor chiqib beramiz, tomosha qilasizlar. Mana jo'ja. Voy joningdan. Voy красавчик. Mana jo'ja, tomosha qilib ham maza qilinglar jo'jalarni. Haqiqiy. Aka ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar. Ilgari kuni Toshkentga berdim buni bekor chiqilib hamtanasini, aka ukalar, 450 dollarga, aka ukalar. Mana o'shani hamtanasi. Hali bola cho'ja lekin, aka ukalar. Mana jonivor. Unisi бордовый edi, bu qora mana. Voy joning sog' bo'lsin, красавчик. Tomosha qilib ham maza. Aka ukalar, hozirgi Bistivani qonidan, aka ukalar, shu Bistivani o'g'li, aka ukalar, yurgan holati, tomosha qilinglar. Mana xo'roz. Voy joningdan. Voy jonivor. Haqiqiy qora bayirda bular, aka ukalar, hammasi raketa chiqqan. Voy joning. Ikki yonda o'raydi, aka ukalar, o'ta piqchi bular. Voy jonivor. Mana xo'roz, yelkalarini ham ko'ringlar. Voy красавчик. Aka ukalar, cho'ja nima deyapti? 17-yanvarda chiqqan, aka ukalar, 17-yanvarda cho'jasi. O'sha ubistvani qonidan bu. Bu kalla ham bir xil, birga bir chiqqanda, aka ukalar. Tomosha qilib ham maza qilinglar cho'jani, aka ukalar. Haqiqiy достойный cho'jada, aka ukalar. Xudo xohlasa, toy yurishadigan xo'roz, aka ukalar. Voy joningdan. Parlari ham o'zi nima deyapti? Aka ukalar, bu yurgan holatini ham bitta съёмка qilib qo'yaylik. Mana jo'ja. Voy joningdan. Voy cho'chag'ingdan. Mana jo'ja. Voy. Mana, aka ukalar, xudo xohlasa, 5 kilo 500, 5 kilo 700.